Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi konteyner profildan bo'lgan angarimiz tayyor bo'ldi. Eniga 30 metr, uzunasiga esa 45 metr joyda qilib berdik. Shunda shunaqa здания lar, katta-katta склад lar, molxonalar, tovuqxona, fabrikalar, namunali kottejlar bo'lsa, tayyorlab o'rnatib beramiz. Без ustun 30 metrgacha tayyorlab beraveramiz. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Savollar bo'lsa, bemalol telefon qilishlari mumkin. Bu joyimizni balandligi esa, ustunlarimizni balandligi 7 metrdan bo'lgan. Ustunimiz, sarropimiz to'rttalik. O'rtaga esa turba qo'yilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Bu tomoni mana reykasi tayyor bo'ldi. İşte bu tomonda reykasi qoldi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.